Nihol mukofoti sovrindori Firdavs Fazliddinov. Marhamat. Devonaman, devonaman, ishqindaman sana, hayronaman, parvonaman, atrofingda sana, man sevaman sana, man jonimdan ortiq ko'proq sevaman, bilasan, o'zing ham mana sevaman deb qiynaysan, bilmaysan dardim mana, o'rtanadi qiynaysan, qiynaysan, ayt nega bor bilaman, ko'ngling ham menda bor. Sevaman sana bir de, sana bir de. Ne geldi, ne geldi, ne geldi, ne geldi.